Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Til afetlerini ortaya atadık. Bugüncüsü beşincisi geldik. Husumet. Ötken derste mira, yani Arapça mira geldi. Bu talaş tartışış dedik biz. Talaş tartışış. Endi bugungi darsdagi farqini bilib olish kerak. Miro nima degani? Talashib tortishish. Birovning gapidagi xatoni topib e'tiroz qilish. Ma'nosida yo so'zida, demak, e'tiroz qilish birovning gapiga. Va undan maqsad nima bo'ladi? Birovni pastga urish bo'ladi. Va o'zini aqlini, o'zini ma'lumotini ko'pligini ko'rsatish bo'ladi. O'zini ustunligini ko'rsatish. Miro so'zidan boshqa arab tilida jidol so'zi keladi, mujodala. Bu nima degani? Mujodala bu ham tortishishi bir turi, lekin bunda odam o'zini fikri, mazhabini talashadi. Ya'ni o'zini diniy qarashlari bilan o'zini diniy qarashini isbotlamoqchi bo'ladi, birovnikini xatoligini isbotlamoqchi bo'ladi. Birovniki rad qiladi. Shuni mujodala deydi. Demak, bir mazhablarga bog'liq talash tortishish bu mujodala bo'ladi. Uchinchi narsa mana bugungisi husumat deyiladi, husumat. Bu bir haq yoki mol talash birov bilan. Mana shu farqi bo'ldi. Demak, o'tgan darsdagi bilan bugungi darsdagi farqi nima desa, o'tgan darsdagi talash tortishish deganimiz birovning gapiga e'tiroz qilish. Unda xatoni aytgan holatda uni gapiga e'tiroz qilish. Bugungi darsdagi husumat bo'lsa, mol talash. Yoki bir haq talash. Bu ham ikki xil bo'lishi mumkin. Masalan, siz birovdagi molni o'zingizniki deb da'vo qilasiz, masalan. Ya'ni bu narsa meniki deb u bilan husumatlashasiz. Masalan, tortishib, keyin birovga oldiga borasiz, qani sen hukm qilgin deb, masalan. Ikkinchisi, siz o'zingizni himoya qilasiz. Masalan, birov sizdan talab qiladiki, shu mol meniki deydi. Qaytarib bergin deydi. Siz keyin o'zingizni himoya qilasiz. Yo'q, seniki emas, bu meniki deb. Men sendan sotib olganman yoki falon deb. Falonchini olganman, hadya qilgan u bu deb o'zingizni himoya qilasiz. Shu ikkita suratda ham mana shu bir mol, narsa, pul talashilyapti. Shuni husumat deydi. Mana shu ham tilla ofatlariga kirar ekan. Shariat ham shundan qaytargan. Hadislar qaytargan bundan. Oysha onamiz rivoyat qilgan bir hadisda Buxoriy tahrij qilgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Inna abghadar rijal ila Allohil aladdul khosim." Alloh taolo eng yomon ko'radigan kishi ashaddi husumat qiluvchi, demak ashaddi janjallashadigan, mana shu narsa talashadigan odam. Ba'zilar aytishganki, husumatdan saqlangan, chunki u dinni yo'q qiladi. Ibn Qutayba aytadi, meni oldimdan bir kuni Bishr ibn Abdulloh o'tib ketayotgan edi. Ibn Qutayba o'zini amakisini o'g'li bilan orada bir nizo chiqqan bo'ladi, mana shu husumat chiqqan bo'ladi. Bir qandaydir mulkda, bir narsada, molda shuni tortishib, keyin hal qilish uchun o'tirishgan bo'ladi bir joyda. Shularni oldidan Bishr ibn Abdulloh o'tib ketayotgan bo'ladi. Va so'raydiki, nima uchun o'tiribsan bu yerda? Shunda men aytdimki, men bilan amakimni orasida bir husumat bo'ldi, shuning uchun o'tiribman. Shunda u aytadiki, seni otang menga bir yaxshilik qilgan edi, men o'sha yaxshilikni qaytarmoqchiman senga. Ya'ni nasihat bilan men senga bir nasihat qilaman, mana shu otangni yaxshiligiga javob bo'ladi. Aytadiki, Allohga qasamki, husumatdan ko'ra dinni ketkazuvchiroq, muruvvatni tushiruvchi, lazzatni zoya qiluvchi va qalbni mashg'ul qiluvchi narsa yo'q. Ya'ni inson boshqa bir odam bilan husumat qilganda, mol talashsa, pul talashsa yoki bir mulk talashsa nima bo'ladi? Zararlarini zikr qilyaptiki, birinchisi insonni dinini ketkazadi bu, taqvosini, iymonini kamaytiradi, dinini zaiflashtiradi dedi. Va ikkinchisi muruvvati ketadi odam. Muruvvati, hurmati, ehtiromi ketadi odamlar nazdida. Va lazzatni zoya qiladi. Yani hayotni
bir teşvişge aylandıradı, boş ağrıqa aylandıradı. Ve kalp niye mesul kıladı? İnsanın fikri şu bilen bulan. Hemen pek şu narsan öyleydi, kan nime buladı indi. Kan uzun hakkımı ala alamam, yok ki saklap ala alamam dedi. Yani şu cancalli öyleydi. Şimdi İbn-i Kutayb'a ayırdı ki, ben turup gitmekçi buldum. Ve benimle tartışıyorken kişi ayırdı ki, yani amakim oğlu, ayırdı ki nime buldu. Ben ayırdım ki buldu, sen benimle tartışmıyorsun. Şimdi o ayırdı ki, beni haklıgımı bildiğim mi dedi. Ben ayırdım ki, yok belki ben buna, bu pes işten çıkmakçım. Yani bu pes işi kımakçım esmem. Şunda o aytdi ki, bo'lmasa men ham sendan talab qilmayman, u seniki bo'lsin. Ya'ni o'sha tortishayotgan narsa, men endi sendan talab qilishdan voz kechdim. Nargi sherigi, mayli senda qolaversin deb. Chunki bular o'sha narsa biri meniki, ikkinchisi ham meniki deb da'vo qilib tortishayotgan edi. Shu nasihatni eshitib, ikkalasi ham voz kechishdi. Endi bu yerda bir savol bo'lishi mumkin. Ba'zan inson o'zini haqqi bo'ladi. Birovda qolib ketadi haq. Masalan, ishlaydi oyligini. Masalan, bermagan bo'lishi mumkin o'sha odam. Yoki o'zida o'zini narsasi bor, birov kelib da'vo qilyapti. Vaholanki u sotib olgan yoki haqiqatan o'sha odam bunga hadya qilgan, lekin kelib turib birov da'vo qilyapti. Shunda himoya qilish kerak. Shunda majbur bo'ladi tortishga. Bu holatda buni hukmi nima? Shar'iy hukmi. Buni ulamolar aytishganki, bu hadislarda qaytarilgan husumatga kirmaydi. Hadislarda qaytarilgan yuqorida aytdiki, Alloh taolo eng yomon ko'radigan kishi zikr qilingan edi. Husumatchi, qattiq bir janjallashuvchi odam, tortishuvchi odam. Undan murod botil bilan tortishayotgan odam. Ya'ni haqli emas u, botil dalil bilan nohaq yo'l bilan tortishayotgan odam birinchisi. Bir ma'no. İkinci manası, yani o'sha hadis o'zini ichiga bir necha suratlar oladi. İkinci surat qaysi? Bu ilimsiz holda, ma'lumoti bo'lmagan holda tortishayotgan odam. Masalan, bu odam haqqini da'vo qilyapti birovdan. Sizni aniq hujjatingiz yo'q, ma'lumotingiz yo'q bu odamnikiligidan. Lekin sizni do'stingiz bo'lgani uchun uni tarafini olib siz ham tortishib ketyapsiz. Mana shu narsa, ya'ni bilmagan holatda hujjatsiz tortishib ketish. Shu ham kiradi bu yerga hadisga. Alloh yomon ko'rgan odamga kirib qoladi. Va bunga hozirgi kundagi masalan oqlovchilar bor. Ba'zi oqlovchilar agar ayblanuvchini aniq haqliligini bilmasa, shunga hujjati bo'lmagan holatda pulini olib, o'sha oylik evaziga buni mahkamada oqlashga kirishib ketursa, o'sha hadisga tushib qoladi. Çünkü onu hak mı, nahak mı soruşturmayaptı o. Yani şu yan kırıp olan. Ve üçüncü suratı, yine bu hadiske kayıs kişi kiradı. Hakikaten bir oda hakkı var, o şey hakkını alışka hareket kılı yaptı. Lekin hacet miktarından aşırı var. Yani artıkça bir cancel kıvaradı, hakaret kıp onge aziyet beradı. Ve halen ki o şey mal bunge arzidigen narsamaz. O şey tartışırken narsa, arzidigen narsamaz. Lekin bu ortiqcha bir janjal qilib, haqorat qilib, o'zini ham obro'sini to'kib, uni ham obro'sini to'kib oshirib yuboradi. Yani. Mana shu ham o'sha hadisga kirib qoladi. Va qarshisidagi odamni sindirmoqchi bo'ladi, mag'lub qilmoqchi bo'ladi. Mana shu ham kirib qoladi demak. Shundan qaytaradi shariat. Hattoki ba'zi odamlar o'zi ochiqcha aytadi. Tortishdan, ya'ni birov bilan bir mol tortishyapti. Ba'zan keyin uzoqlashgandan keyin oldidagi odamlarga aytadi. Aslida meni maqsadim bu mol emas, bu yoki bu pul yoki bu narsa emas. Bu arzimagan narsa, men buni menga kerak yo, birovga berib yuboraman yo otib yuboraman ham deydi. Meni maqsadim buni faqat obro'sini to'kish yoki buni sindirish, bunga ko'ziga ko'rsatib qo'yish deb ba'zilar ochiq aytadi. Mana shu narsa demak noto'g'ri. Shariat shundan qaytaryapti. Endi joiz bo'lgani qaysi? Boyiga savolda so'ralgan joiz surat. Bir odam haqiqatdan mazlum, zulm qilib, birov o'sha boy aytgandagi oyligini bermadi. Yoki birovga omonat qo'yib turdi, u omonatni inkor qilyapti. Yo, sen menga hadya bergansan buni deb qaytarib bermayapti masalan. Shunaqa holatda hojat miqdoricha zulm qilmagan holatda, oshirib yormagan holatda
ve o'jarliksiz ve unga azob bermagan holatda tortishish joiz bo'ladi. Mana shu shartlari bilan, demak bu harom bo'lmaydi, joiz bo'ladi. Shunda ham ulamolar aytishganki, agar yo'li bo'lsa, shunda ham tortishmagan afzal. Janjallashmagan afzal deyish. Nima uchun? Chunki boyiga hadis ham dalolat qiladi, o'zini haqqini tamam menga kerak emas dedi. Tark qildi. Nasihatni eshitganidan keyin. Buni sababini aytganki, ya'ni nima uchun tortishmagan afzal? Inson bir tortishni boshladimi, o'zini tilini keyin gunohlardan saqlash qiyin bo'ladi. Mu'tadil holatda saqlash qiyin bo'ladi. Chunki tortishyapsizmi, u ham bir narsa gapiradi, siz ham gapirasiz. Bu insonning qonini qaynatadi, jahlini chiqaradi. G'azabini keltiradi. G'azab kelgandan keyin nima ustida tortishib ketayotganini odam esdan chiqarib qo'yadi. İki tarafı arasında bir katta adovat paydo bo'ladi, nafrat paydo bo'ladi. Hatto keyin bular har biri nargisiga kelgan musibatga xursand bo'ladi, sherigiga kelgan musibatga xursand bo'ladi. Yoki unga bir yaxshilik kelsa, xafa bo'ladi bu. Va uni obro'sini to'kadi, g'ibat qiladi. Ya'ni shuncha gunohlarga sabab bo'lyapti. Bular hammasi gunohligida shubha yo'q. Demak, boshqa gunohlarga yo'l ochib beryapti mana shu tortish. Shuning uchun afzal tortishmagan. Imkon boricha tortishmaslik kerak. Va agar bu gunohlardan saqlansa, nihoyatda taqvoli odam bo'lib, g'ibat qilmasa, aziyat bermasa va hokazo, hojat miqdoriga cheklansa, eng kamida fikrini oladi. Mana shu narsa fikrini chalg'atadi, vaqtini oladi. Hatto namoz o'qiyotganda ham endi nima deyman, qanaqa hujjat keltiraman, qanday tortishaman deb namozda ham shuni o'ylaydi. Demak, husumat butun yomonliklari bir manbai bo'ladi. Shuning uchun ham saqlanishga shariat buyuradi. Va yana bir zarari aytildiki, agar boyiga aytilgan gunohlardan saqlansa, nihoyatda taqvo qilib, vaqtini, fikrini olishidan tashqari yana bir zarari yaxshi gapni gapira olmaydi. Ya'ni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda yaxshi gapga buyurgan. Yumshoq gapga, chiroyli gapga shu narsani qo'ldan boy beradi. Shuni savobini qo'ldan boy beradi. Chunki yaxshi gapni eng kam darajasi nima? Bu bir odamga muvofiq bo'lish. Ya'ni uni fikrini to'g'ri deb tasdiqlash yaxshi gapni eng kam darajasi mana shu. Endi siz birov bilan tortishyapsizmi? Demak, bu yaxshi gapni ta'rifidan chiqib ketadi. Ya'ni yumshoq gapni ta'rifidan chiqadi. Chunki birovni gapiga ta'na qilish yoki e'tiroz qilishdan ko'ra qattiq gap yo'q. Birovniga ta'na ayblayapsizmi? Gapidan xato topyapsiz. Yoki bir narsa talashib tortishyapsizmi? Shuni bu eng qo'pol gap mana shu o'zi. Nima uchun? Bu yo uni johil degan bo'lasiz yoki yolg'onchi degan bo'lasiz. Chunki u meniki deyaptimi? Siz aytsangizki, yo seniki emas desangiz, demak u yo johil bo'ladi, shu narsani bilmaydigan yoki u yolg'onchi bo'ladi. Ya'ni bilib turib yolg'on gapirayotgan bo'ladi. Shuni bu yana o'sha qo'pol gap hisoblanadi. Shuni ajridan inson mahrum bo'ladi. Taboroni jayyid sanat bilan rivoyat qilgan. Payg'ambarimiz aytdilar: "Yumakkinukum minal jannati tibul kalami va it'amut ta'am." Yaxshi gap va taom berish sizlarni jannatga joylashtiradi. Jannatga kirgizadi. Ya'ni inson shirin so'z bilan jannatga kiradi. Mana shu narsa qo'ldan boy beradi. Alloh taolo Qur'onda ham aytadi va qulul innasi husna. Insonlarga yaxshi so'zni gapiringlar, chiroyli so'zni gapiringlar. Tirmiziy rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz aytdilar: "Inna fil jannati la ghurafan yura zohiruha min batiniha va batinuha min zohiriha." Jannatda shunday xonalar borki, tashqaridan ichkarisi ko'rinadi, ichkaridan tashqarisi ko'rinadi. Ya'ni shaffof bo'lgan bir xonalar, ajoyib qasrlar bor. A'addaha Allahu ta'ala liman at'ama at'ama va alana al-kalam. Alloh taolo ularni taom yedirgan va yumshoq gapirgan odamlarga tayyorlab qo'ygan. Mana shu narsadan mahrum bo'ladi. Odam tortishayotgan odam shundan mahrum bo'ladi. Chunki yumshoq gap gapira olmaydi. Tabiiyki, bir narsani talashayotgan odam yumshoq gapirishi mumkin emas. Qiyin juda ham va mana shu qasrlardan mahrum bo'ladi. Muslim rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz aytadi: "Al-kalimatu at-tayyibatu sadaqa." Yaxshi gap sadaqadir. Inson birovga yaxshi gap gapirsa,
yumuşak gibi yaparsa bu sadaka bu. Acır. Yana bir hadiste Peygamber aittiler ittakun nara velo bişikki tamra. Hurmanı yarımı bilen bolsa ham dozaktan saklanırlar. Kıyamette insan bazen bir az yine acırgeye muhtaç olup kalır. Yani savabı bilen mesela günahı beraber bakmasa insan bir zerre bilen bir de zerre savabı bilen tarazısı ağır basa. Ve cennetki kirer. Dozaktan kurtulur bir de zerre bilen. Peygamberimiz ayeti yaptı ki, hurmanı yarımı bilen bolsa ham dozaktan saklanır. فَاِنْ لَمْ تَجِدْ فَبِي كَلِمَةٍ طَيِّبَ Eğer topolmasanız, onda şirin söz bilen. Yani eğer umumen hurmanın yarımı yan topolmasa, vahalan ki hurma bu Araplarda en kök narsa şuydu. Asosan yediğen narsalar hurmaydı. Eğer şu yan topolmasa, onda şirin söz bilen. Şirin söz bilen o zilere kutkarıyorlar. Dozaklı. Umar radiyallahu anhu'nun bir sözü var. اَلْبِرُّ شَيْءٌ هَيِّنْ Yaxşilik asan narsa. Vajhun taliq ve kelamun layyin. Açık yüz ve yumuşak söz. Demek yaxshilik qilish uchun bir narsa bo'lishi ham shart emas ekan hatto. Inson açık yüzli bo'lsa mu'minlarga ve yumuşak sözli bo'lsa. Mana shu narsaning o'zi yaxshilik. Endi boyga tortishayotgan odam, husumatlashayotgan odam bu narsalarni yo'qotadi albatta. Bu ajrdan mahrum bo'ladi. Ve yumuşak sözlü faydalarını bazı hakimler açıkken ki, yumuşak söz insanın azaları dedi, nefret adavetli yuva dedi. Yumuşak yapırken de adamın hani siz gibi bugün adaveti, nefreti kemeyip kemeyip yuva dedi. Bazı hakimler açıkken ki, parverdigarını gazablandırmaydıken, şerigini razı kıladigen, hursan kıladigen gapı ayamagin. Yani bakıllı yıkımı, eğer şunda gap olsa, Şerigiz, mu'min birodari xursand bo'ladi ve u gapdan Alloh ham g'azablanmaydi. Alloh rozi bo'ladigan bir gap. Mana shunday gapga baxillik qilmang. Chunki Alloh taolo uni evaziga senga ajr beradi. Mana shular hammasi yaxshi gapi fazilati. Xusumat bo'lsa buni aynan teskarisi bo'ladi. Shu narsalardan mahrumiyat bo'ladi. Xusumatda insonga aziyat beradigan, xafa qiladigan, nafrat paydo qiladigan gaplar gapiriladi. Qattiq gaplar gapiriladi. G'azabini keltiradigan, qonini qaynatadigan, dushmanlik paydo qiladigan gaplar gapiriladi. Demak, mana shu 5-chi ofat bo'ldi, bu husumat. Mol talash qisqacha aytadigan bo'lsa. 6-chi til ofatlaridan bu taqa'ur fil kalam yani gapda sun'iy chiroyli gap gapirish yani inson sun'iy va soxta yo'l bilan chiroyli gapirishga harakat qilish fasohatli balog'atli gap gapirishga harakat qilib og'izlarini burib tillari bilan gaplarni ishirib nihoyatda bir jimjimador gapirishga harakat qilish va o'zini gapida qofiyalarni ishlatishi, masalan, fasohatni ishlatishi. Va bular albatta sun'iylik, soxtalik bo'ladilar. Tashbihlar ishlatishi, muqaddimalarni keltirishi. Mana shu narsa ham tilli ofatlardan. Bu narsani ham shariat yoqtirmaydi. Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Inna abghadakum ilayya va abadakum minni majlisan" الثرثارون المتفيهقون المتشدقون في الكلام sizlarning ichingizda men eng yomon ko'radigan va majlis jihatidan mendan eng uzoq bo'ladigan odam bu ko'p gapiradigan va gapirishda nihoyatda chuqur ketadigan odamlar ya'ni boyiga aytgandek soxtakorlik bilan o'zini ko'rsatish uchun juda bir chiroyli jimjimador gapirishga harakat qiladigan odamlar mendan eng uzoq deyapti Payg'ambarimiz. Va men eng yomon ko'radigan odamlar. Shariat sun'iylikni yoqtirmaydi. Bu islom shariati insonning tabiatiga muvofiq keladi. Insonning fitratiga muvofiq. Chunki Alloh taolo tomonidan kelgan Allohning ahkomlari. Insonning fitratini ham Alloh yaratgan. Bular bir-biriga nihoyatda mos tushadi. Endi sun'iylik, soxtalik
o'zini boshqacha ko'rsatish, ichi boshqa, tashi boshqa bo'lish, bu narsalar shariatning tabiatiga zid narsa. Inson ichi qanaqa bo'lsa, tashi ham shunaqa bo'lishi kerak. Boshqa bir hadisda, bu hadis Imom Muslim rivoyat qilgan, payg'ambarimiz aytdilar: "Ala halakal mutanattiyun." 3 marta shu gapni takrorlang. Ogoh bo'linglar. Gapga chuqur ketuvchilar halok bo'ldi. Gapga chuqur ketib, ham ko'p gapirish ham kirib ketadi birinchidan, ikkinchidan boyiga aytganimdek, bir yasama gapni bezatib, ziynatlab gapirishlar kirib ketadi. Va Umar radhiyallohu anhu aytadi, jimjimador gaplar bu shaytonning gaplaridandir. Va bir kuni Amr ibn Sa'd ibn Abi Waqqos otasini Sa'dni oldiga boradi. Bir ish bilan va o'zini ehtiyojini bayon qiladi. Shunda otasi aytadiki, sen bugun o'zingni mana shu maqsadingdan eng uzoq bo'lding. Ya'ni gapirgan gaping juda ham maqsaddan uzoq bo'ldi. Gapirish uslubing to'g'ri bo'lmadi degan ma'noda tanbeh berdi o'g'liga. Chunki inni sami'tu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaqul yati alan nasi zamanun yatakhallaluna al-kalama bi alsinatihim kama tatakhallalu al-baqaratu al-kala'a bi lisaniha. Otasi tanbeh berib o'g'liga aytyaptiki, chunki men Rasulullohni bunday deganlarini eshitdim. Odamlarga shunday zamon keladiki, sigir o'zini tili bilan o'tni u yoq bu yoqqa surib, o'tni ishirib yeganidaka, ya'ni kavsh qaytarib yeganidaka, insonlar tili bilan gapni ishirib gapirishadi. Demak, bu ana shu o'g'lidagi ba'zi bir muqaddima qilib, sun'iy bir takalluf bilan, mashaqqat bilan chiroyli gapirishga harakat qilganini inkor qildi. Mana shu hadisni sharhlaridan biri. Demak, bu ham tilli ofatlardan. Ba'zi ulamolar bu hadisni g'ibat bobiga kirgizishgan, ya'ni o'g'li bu yerda biroz gapiga g'ibat aralashgani uchun rad qildi degan. Demak, hadis o'z ichiga mana shu ma'nolarni oladi. Hammasini oladi. Va mana shu ofatga 6-chi tilli zarariga takalluf bilan bo'lgan qofiya ham kiradi. Takalluf nima degan? Takalluf so'zi bu sun'iy mashaqqat bilan bir ishni qilishga harakat. Inson gapirayotganda gapi qofiyali chiqib qoldi, buni zarari yo'q. Qofiya hali sherga o'xshab oxirgi harflarini bir-biriga mos kelib, bir chiroyli chiqib qoladi, buni zarari yo'q. Agar tasodifan bo'lib qoldi yoki bir inson she'riyatda shunaqa mohirki, adabiyotda shunaqa mohirki, mashaqqat qilmagan holatda bemalol masalan qofiya bilan gapirishi mumkin. Bulari zarari yo'q uning. Agar albatta maqsadi yomon bo'lmasa, riyokorlik va hokazo bo'lmasa, buni zarari. Lekin shariat qaytarayotgan narsa takalluf bilan, ya'ni o'zini mashaqqatga solib, o'zini qiynab shunaqa gapirish harakat qilish va masalan o'zini ko'rsatish uchun, riyokorlik uchun o'zini fasohatini, chiroyli gapirishini boshqalarga ko'z-ko'z qilish uchun mana shu narsadan qaytaradi. Chunki ba'zan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislarida ham ba'zan qofiyaga o'xshagan chiroyli bo'lganlari bor, juda ko'p zotdan. Javomil kalim bo'lgan payg'ambarimiz qisqa so'zlarda ko'p ma'nolarni bayon qilgan. Va shuningdek bu hadisga odatdan tashqari fasohatli gapirish. Ya'ni inson odatda masalan, insonlar bir-biri bilan gaplashganda, har xil ish yuzasidan yoki bir hojat, oddiy bir gapda, kundalik hayotida gaplashganda nihoyatda bezab, fasohat, balog'at bilan gapirishga harakat qilmaydi. Chunki o'zi kundalik hayotda hech kim bunaqa ishlatmaydi. Mana shu holatda inson fasohat bilan gapirishi odatdan tashqari shu ham hadisga kiradi, ya'ni qaytarilgan bu. Kundalik hayotda qofiya bilan gapirishdan bir hadisda qaytarilgan. Bir kishini ikkita ayoli bo'ladi. Bular bir-biri bilan urush, bittasi homilador bo'ladi. Bir-biri bilan urushganida bir ayol ikkinchisiga homiladorga zarar yetkazadi, bolasi tushib qoladi. Shunda keyin payg'ambarimizga hukm so'rashadi, nima bo'ladi? Payg'ambarimiz o'sha bolani tushirishga sababchi bo'lgan ayolga bir shar'iy jazoni aytadi. Moliyaviy miqdorni aytadi, pul miqdorini, g'urra pul miqdorini aytadi to'lash. Shunda
o'sha to'laydigan, ya'ni jinoyat qilgan tarafda bo'lganlar, chunki u pul u ayolni oqalasiga, ya'ni u ayolni qavmi qarindoshi to'lash kerak bo'ladi. Shulardan bittasi qofiyali gap gapiradi, yanada payg'ambar hazrat qilgan. Aytadiki, kayfa nadri man la sharib va la akal va la soha va la istahal va mislu zalika batal. Qofiyali qilib gapiradi. Ma'nosi ki, ichmagan, yemagan, yig'lamagan go'dakni biz qayerdan bilamiz hali? Bu narsa botilku deb gapiradi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadiki, asajan kasajil arab. Boshqa rivoyatda asajan kasajil jahiliya. Badaviylarga o'xshab qofiyali gapirasanmi degan. Yoki jahiliyatni qofiyasini ishlatyapsanmi deb payg'ambarimiz inkor qilgan. Buni sababini ulamolar aytishganki, mana shu takalluf bo'lgan uchun. U odam qiynalib chiroyli gapirishga harakat qilgan. Tabiiy gapirmagan, o'sha sun'iy bir chiroylilik hosil qilmoqchi bo'lgan. Shuning uchun payg'ambarimiz buni rad qildi. Demak, inson gapirishida hamma narsada maqsadga cheklanish kerak. Insonning maqsadi nima shu gapirishda? O'zi gapirishdan maqsad insonning ichidagi maqsadini tushuntirish birovga. O'zining maqsadini izhor qilish. Ana shunga yetadigan gapni gapirish kerak. Maqsadni qarshingizdagi odam tushunsa bo'ldi. Undan uyog'i, undan ortiqcha narsalar, demak, bu afzal emas. Shariat bu narsalarni yoqtirmaydi. Albatta, bunga inson da'vatda, va'zda, masalan, xutbalarda gapiriladigan chiroyli gaplar bu narsaga kirmaydi. Chunki xutbada, va'zda insonda bir ta'sirlanish, unga va'z qilish, oxiratni eslatish diniy bir ta'sir paydo qiladi. Toki u odam amalga shavqi paydo bo'lsin, oxiratga qiziqishi paydo bo'lsin va chiroyli gapda ta'sir bo'ladi. Shuning uchun va'zda, nasihatda tabiiy holatda, chegaradan chiqmagan holatda, oshirib yubormagan holatda chiroylilik bo'lishi mumkin. Bu narsaning zarari. Lekin oddiy kundalik hayotda mana bu gaplar, insonlari o'zaro gaplarda bu narsa ortiqcha. Va bu narsa ko'pincha inson nima uchun qiladi? Riyokorlik uchun qiladi. O'zini ko'rsatish uchun, o'zini fasohatini izhor qilish uchun, chiroyli gapirishini izhor qilish uchun qiladi. Va bu narsa, demak, noto'g'ri bo'ladi. Alloh taolo foydali ilm bersin. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk.